Assalomu alaykum, hurmatli hamqishloqlar. Mana bahor kelib qoldi, xudo xolasa chilla chiqyapti, abreskalar boshlandi. Mana shoptolini hozir abreska qilamiz. Endi katta katta bog'larni abreskasini qilaverish kerak-da hozir. Bo'lmasam vaqt o'tib ketadi. Bir pasta vaqt o'tib ketadi. Shuning uchun abreska boshlandi. Hurmatli o'rtoqlar. Mana battan bag'ga ishlar ko'payib ketaveradi. Biri qolib, biri chiqadi. Hali uzum boshlanadi. İşler qalashib ketadi hali. Mana shu shoftolini kesyapmiz. Mana shu tomoniga bir ulama qilib qo'ygan edim. Mana shuni qilib qo'yamiz hozir. Mana. Endi battan bag'iga endi sovuq uncha ta'sir qilmaydi. Xudo xolasa mana chilla chiqayapti. Chilla isib ketadi. İş ko'paygandan ko'payadi. O'shaning uchun vaqti bilan bitatadiganlar bitatib o'tinini to'plab qo'yish kerak. Yerni ochib qo'yish kerak, keyinchalik yerga bir narsa ekaman deysizlar. O'shanda kechikmaydi o'sha ekin. Ekin ekishlar kechikib ketmaydi. Shuning uchun o'z vaqtida qilish kerak. Sovuq 30 darajagacha chidaydi bu mevali daraxtlar. 30 darajagacha chidaydi. Mana endi bu qancha kerak yoshligidan buta borish kerak. Yoshligidan buta borilsa arrada aralashga hojat qolmaydi. Shuning uchun yildan yilga bitash kerak. Abreska ishlari, uzum kesish ishlari bo'lsa mana xizmatga doim tayyormiz. Endi bu bog'dorchilik ishlarini abreskadan keyin buni dorilashga to'g'ri keladi. Hamma ish biriga biri qarab turadi ishlar. Dori sepish kerak, tayini chopish kerak, o'g'itlash kerak. Shuning uchun erta boshlagan yaxshi. Keyin ulgimay qolasizlar. Mutaxassisga bitatgan yaxshi, mutaxassis bita bergani yaxshi. O'nariga boraylik. Mana shu 3-4 yillik oqluvchi shoptoli. Shuni hozir abreskasini qilyapman. O'sib ketsa yana bo'lmaydi. Dori sepish qiyin bo'lib qoladi. Boshqa ishlari ham ko'pda buni. Keyinchalik bargini terish kerak, bargi kasal bo'lsa. Dorilash kerak. Mana o'z vaqtida qilmasangiz mana yerga ishlov berib yerni ekishga tayyorlash kerak. Hamma ish bir-biriga qarab turadi. Dorilash kerak.
Hayvanlar işleri başlanadı hadini. Devraldı ustaları da. Basta vakt ötkitadı. Beyçkar varadı, uyganıp kaladı. Hayvanlar işleri geçiyor. Ve avreske işlerini tüket var iş gereği. Bana şimdi bunun meyvesi katta katta her kıl buladı, bazar gir buladı. Bazar şirin buladı. Bana uçasılar gel, geç korun korun maganadı, uşa etken ancırım. Tepasiga poya taşadik, panel taşadik, ton, eski ton, nima bo'lsa taşadik. Xullas sovuqdan asrab qolgan bo'lsak, bu xudo xolasa bir ala qancha hosil beradi. Mana bu soptoli, mana 5-6 yillik, yaqin 10 yillik soptoli. Mana buni hozircha yengillatdik katta qaychi bilan. Endi bu kichkina qaychi bilan sekin bunaqa nozalarni kesamiz. Oldin katta qaychi bilan mana qilib yengillatib oldim. Mana o'rik. O'riklarni abreska qildik mana. Mana 10 yil yog'idagi shaftollar. Endi mana bu behlar. Bu behlarni ham qilib qo'yamiz bunday qilib shoxlatgani. Xudo xolasa bu. Olmasmon. Olmasmon behi bular. Bitta behi, bitta nosh qilib ekilgan. Mana. Mana nosh. Dilafruz nosh deb bergan, buni tayyor ham behiga ulangan. Behi bilan bir xil ishlov berilaveradi. Bular ikkovi ham kuzda pishadi. Ikkovi ham dori sepilaveradi kuzgacha. Doğrusunu sepmasa bo'lmaydi bularni. Hurmatli o'rtoqlar, mana shunaqa abreska ishlari boshlandi. Buni ketidan dori sepish kerak, yerga ishlov berish kerak, payvandlash ishlari bor. Shuning uchun abreskani vaqti bilan boshlaverish kerak. Sovuqqa chidaveradi bu daraxtlar, chidaveradi sovuqqa. Xizmat bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar.